Qodir quloq. Qo'shni, yaxshimisiz? Anaqasi yo'q. Ko'rdingmi? Qizim Koreyada o'qishni bitirib keldi. Tabriklayman, tabriklayman. Ming bor uzr qizim. Endi naryoqlarda o'qish sanga emasda. Bechora otangni kasriga qolding-da. Jam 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 kulmanglar ha. O'zi taqdir bularni ustidan kulib o'tiribdi. Aka, hazil Qodir quloq. Menga qara. Bilaman, yozi chillasida orqa shunaqangi kuyyapti. Ana chaqaloqlarni ko'tib surtadigan prisepka bor-ku. O'shani surtgin achimaydi. Davay, Qodir quloq. Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Butun mahallada bizni oila gap so'z. Yasha qizim. Voy, yaxshimisiz? A, qizingiz Koreyada o'qiydi ekan, sovchilikka keluvdik. Qodir quloq, a bizni uyga o'sha sovchilar kelyapti. Sanki kelmayaptimi? Kelmaydi hamda. A, qizingiz o'zi qaysi institutda o'qiydi? Texnologiya fakultetiga joylashgan kollaboratsiya mexanizatsiyaga kiritilgan kitobning qizil mamlakatiga kirib ishlaysiz. Ana ko'rdingizmi? Ismi esingizda qolmaydi. Qizingiz bitta koreyscha gapirib bersin, maktabda dars berardi-da. Koreyscha gapir. Angru mehrimi? Tojikcha gapiryapsan, koreyscha gapir deyapman. Junsang, Jumon, Oshin. Tangim. Tangim. Bizga qizingiz yoqmadi. Ketdik, anaga qaraylik. Voy, anta bitta qizim bir ekan. Nima yoqmaydi? Aka? Ha, qanaqa gapiryapsan? Faqat Koreyada kino ko'rdingmi, nima balo? Hey! Qizim, siz qayerda o'qigansiz? Avvalambor so'zimni assalomdan boshladim. Assalomdan boshladimmish. Yer siramay o'l. Men Toshkent Perfect universitetida o'qiyman. Kontraktlari ham arzon. 8 million so'mdan boshlanadi. 1,5 ming kishilik yotoqxonasi ham bor. Har bir talabani o'zlari ish bilan ta'minlab berishadi. Bo'ldi, men sizni kelin qilaman. Xolajon, men ham so'z boshimni avlodimdan boshladim. Nimada? Assalomdan. Voy, menga yoqmadingiz. Ha, qo'shni, 4-0. Suxoy. Boshlandimi? Ya. Yomonam yonyapti. Choy qaynadim bolam. Yo'q-da, ular pastga qilyapti-da. Ada Qodir quloqni qizi zo'r o'qishga kiribdi-da. Eslatma shuni. Orqa zo'r yonyapti, dada, choy qaynayapti.